Hammaga assalomu alaykum. Saroyimizning ashaddiy obunachilar, chorva ishqibozlari, mol ishqibozlari. Hozir biz Namangan viloyati Pop tumani G'urimsaroy mol bozoridamiz. Bu yerdagi olingan, sotilgan narxlarda, olinayotgan, sotilayotgan narxlarda buqacha, buzoq, katta yirik novvoslar hammasini birma-bir yoritib beramiz. Videomiz boshidan bitta laykni bosib qo'llab-quvvatlab turing. Xudo xolasa hammaga manfaatli video bo'ladi. Bo'lmasa videolarimizni boshlaymiz. Bugun hafta kuniga payshanba, 25-iyun 2026-yil. Videomizni boshidan laykni bosib qo'llab-quvvatlab turing. Siz uchun manfaatli video bo'ladi, Xudo xolasa. Bu yoqda ham Xudo xolasa novvoschalar bor ekan. Narxlari qanaqa ekan aka bularda? 14 dan kam bor. Qancha kam bor? 16 dan kam bor. 14 dan kam bor bu ikkalasini. Xudo xolasa akalar aloqaga chiqarasizlar. Bo'ylari menimcha ko'z taxminga 1,5 metr, necha chiqadi endi bir akalar bu yoqda Xudo xolasa buqachalar bor ekan. Narxi arzon, sifati zo'rlari. Narxi qanaqa aka? 16dan kam bor. 16 dan kam bor. Ikkalasi 14 dan kam bor. Bu 12 kam bor. Hammasi buqacha. Hammasi buqacha. Telefon nomeringiz 93 93lik 991 991 6507. 6507 raqamlariga aloqaga chiqarasizlar, Xudo xolasa. Narxi yengil, buqachalar bor. Qancha bo'lib tursa aka, sotildimi yo sotilgan? Sotiladigan zo'ridan, Greenfortdan, yerigidan bor ekan. Narxi qanaqa? 64 mingdan olindi, 65 mingdan sotilaveradi. Telefon nomeringiz 94lik 772 54 54 raqamlariga aloqaga chiqarasizlar. Yirik, haqiqiy endi o'zi boqilgan, yana boqsangiz yana o'sadi, yana semiradigan zo'ridan aloqaga chiqarasizlar akalar. Ikkovi ham sizdan a? Gap yo'q. Taroziga berilaveradi ikkalasini ham. Aloqaga chiqarasizlar. Akalar bu yoqda yerigidan, haqiqiy zo'ridan. Bu menimcha ustaga Galishtayn bo'lsa kerak a, menimcha zoti. Yo boshqacha. Galishtayn chatishgan, metrga ketadigan, metr o'sadi. Haqiqiy o'sadigandan. O'sha 2 metrga ketadigan zo'ridan. Narx qanaqa ekan? 33 deyapmiz. 33 kam bor. Gap yo'q. 30 millionga bermadi. 30 millionga berilmadi, 33 kami bor. Zo'ridan, yerigidan akalar tavsiya qilib qolaman. Yana o'sib ketaveradi bu narsa. Haqiqiy bo'yga cho'zadigan narsa. Hali tish buzmagan. Gap yo'q. Hali tish buzmagan, hali buzov variantidan, yoshidan. Aloqaga chiqarasizlar. Telefon nomeri aytamizmi yo shart emasmi? Telefon nomeri aytamizmi shart emasmi? Aha, 90 90lik 854 854 77 24. 77 24 raqamlariga aloqaga chiqarasizlar. Men o'zim ko'rganman, to'g'risi Galishtaynda o'sib, o'ta o'sib ketganini ko'rganman. Aloqaga chiqarasizlar. Bu yoqda savdo jarayonlari ketyapti. Ustaga qaysini savdosi bo'lyapti? Savdo qaysiniki bo'lyapti? Qancha bo'lyapti? 16 qancha ey? Qancha savdosi bo'lyapti? 16. Mana unimi? 16,5 savdosi bo'lyapti, berilmayapti. 16 million 500 ga berilmayapti. Bu yoqda ham ikki dona xunojinni zo'ridan. Bular xunojinmi, sigirmi? Xunojin. Xunojin yosh variantda. Narxlari qanaqa? 17 dan deyapti. Qanchadan? 17 dan. 17 dan kam bor. Telefon nomeri aytamizmi yo shart emasmi? Yo'q, shart. Shart emasa sotilib ketadi. Barakasini bersin. Bu yoqda ham savdo jarayonlari, savdo ko'p bo'lyapti bozorda. Ikki kunda yo bir kunda beradi. Mol bo'lib qoladi deyapman, xolos o'zim yarmini beryapman. 20 million so'mga berilmayapti. Mana shuni savdosi bo'lyapti. 20 millionga berilmayapti. Bu yoqda akalar zotdor buqa so'ragan aka ukalarimizga zotdorlardan, yiriklardan, zo'rlardan bor ekan. Sizdanmi ustaga? Yo sizdan emas a? Yo'q, yo'q. Gap yo'q. Yiriklardan, zo'rlardan bor ekan. Narxlari qanaqa ekan, boshliq? 38 dan kam bor. 38 dan kam bor. Gap yo'q. Mana u menimcha hali Avlikoldan bo'lsa kerak a? Avlikol hammasidan Angus desangiz, Angus, Semental hammasidan bor ekan. Telefon nomeri aytamizmi? Aha. 77 77lik 428 428 46. 66 66 raqamlarga aloqaga chiqarasizlar. Yirigidan, zotdorlardan bor ekan. Quladi, yana boqsangiz bo'ladi, lekin mana buni eti ham, badani ham zo'r hozir ham. Bemalol aloqaga chiqarasizlar. Telefon nomeringiz aytildi, aytmoqchi. Telefon nomeri aytildi. Aynib qolyapti. Bemalol aloqaga chiqarasizlar mana hammasi kelishgan. Olasidan desangiz olasidan, mana bunaqa sariq olasi, mentalga chatishgandan desangiz bunaqasidan. Mana bunaqa zo'rlardan aloqaga chiqarasizlar. Akalar, bu yoqda yosh variantlardan, narx arzonlardan, zo'rlardan bor ekan. Ustaga narxlari qanaqa ekan bularni? 8,5 kam bor. Qanaqa bu? Novvoschami yo xunojin, ha? Xunojin variantidan 8,5 dan kam bor. Hammasi sizdanmi hozir bular? Telefon nomeri aytamizmi? 93lik 640 0557. 0557. Bular qanchadan? Aka, mana bu ikkalasiga ham 10 dan bo'lsa beramiz. 10 dan bo'lsa beraveramiz. Mana bular 9 dan deyapti. 9 dan. Mana bular 8,5 dan. 8,5 dan. Kami bor. Kami bor. Aytilgan narxlar muhim emas, kami bor. So'rayapti. 7,5 dan berilmayapti. 72 ga berilmayapti. Gap yo'q. Aloqaga chiqarasizlar akalar. Hop, bularchi bulari? Kattaroqlarni ikkalasi 11 dan, ana 10,5 million. 11 dan 10,5 million so'm. Gap yo'q. Aloqaga chiqarasizlar. Bemalol, xudo xolasa, tagi serob. Bemalol. Otam bor. Ot so'raganlarga otam bor. Hammasi xunojin bular. Xunojin variantlaridan ko'paytiraman degan aka-ukalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Ulgurib qolinglar akalar, aloqaga chiqarasizlar. Bu yoqda ham narx arzon, o'zi zo'ridan 2 dona bor ekan. Ikkalasi ham xunojin a? Narx qanaqa? 10,5 dan kam bor. Gap yo'q. 10,5 dan kam bor. Telefon nomeringiz 93lik 048 06 16 raqamlariga aloqaga chiqarasizlar. 2 dona xunojin. Tagi seropa yana bormi? Tagi serob bemalol aloqaga chiqarasizlar, xudo xolasa yetkazib beriladi. Bu yoqda ham akalar yosh variantlardan, narx arzonlardan. Narx qanaqa ekan bularni? Kimlar? Uchovi 13 milliondan. Mana o'zichi? Ha, sizdan emas, a? Gap yo'q. Uchalasi 13 million so'mdan xunojin variantlardan, xudo xolasa ko'paytirgani tavsiya qilib qolaman akalar, ulgurib qolinglar. Telefon nomeri aytamizmi? 91lik 138 85 11 raqamlariga aloqaga chiqarasizlar. Bemalol. Xudo xolasa xunojin variantlardan, zo'rlardan. Yoshidan so'ragan aka-ukalarimizga akalar yoshlarni ko'rsatishda davom etamiz. Narxlari qanaqa ekan ustaga? O'ting, o'ting. Narxlari qanaqa ekan bularni? Aka, bunisini 15 kami bor. 15 kam bor, 14,5 kami bor. 14,5 kam bor, 13 kam bor. Novvoscha hammasi. Novvoscha. Telefon nomeri aytamizmi, yashartmasmi? So'ramiz 93 93lik 736 736 72 00 raqamlariga aloqaga chiqarasizlar. Akamizdan xudo xolasa tagi bemalol aloqaga chiqarasizlar. Novvoschalar hammasi. Bu yoqda ham zo'rlari. Nima deysiz? Hali yosh variantdan. Hop. Qanaqa hammasi xunojinmi yo novvosmi? Mana shu uchalasi novvoscha. Uchalasi novvoscha. Narx qanaqa? 13 kami bor aka. 12,5 kami bor, 13 kami bor. 13 kam bor, 12,5 kam bor, 13 kam bor. Bozorda 12 qilyapti. Berilmadi 12 ga. Chiroyli narsa. Yo'q, yo'q. 12 ga berilmadi. Xudo xolasa yaltiragan zo'r ekan. 11,5 qilyapti. 11,5 ga berilmayapti. Gap yo'q. 12,5. 12,5 ga berilmayapti. Xudo xolasa ozmoz qo'shsa ish bitadi. Gap yo'q. Telefon nomer 90lik 90lik 071 071 33 03. 33 03 raqamlariga aloqaga chiqarasizlar, xudo xolasa akalar. Tagi serob, ha, uyda ham bor. Доставка lari ham bor. Aloqaga chiqarasizlar. Akalar, bu yoqda ham narx arzon zo'rlardan. Savdo jarayoni. Savdo jarayoni ketyapti. Qaysiga qancha so'rayaptilar? Qancha so'rayaptilar? Qancha so'rayapsiz? 15 million. 15 million so'rayaptilar, berilmayapti 15 millionga mashina. 15 millionga berilmayapti. Aka, 1-2 yilda foydalanmasak 15 qilyapti ekanlar. Bu bozorlarda Bo'pti. Mol qoldi bunga. 16 bering, 16,5 bering, kami bor nima deganim yo'q. Mana shu bittani 15 ga berilmayapti. Ketdi. Yomon emas. To'g'risida hech qancha foyda qilmagani uchun berilmadim ertalab. Berganim berdim lekin. Aka 100 ming. Rapa ekanligini, domlanikidan, avtonomnikidan bilib joyni. Rapa ekanligini. Yo'q bo'lsa kerak. Orqasiga kelishdi. Yelini qarang, bo'yinlarini. Molni kelajagi bor aka. Ko'ring aka. Yo'q. Aka 100 ming. Yaxshi mol emas, yoniga sotalmayman. To'g'risi. Foyda qilmasa sotalmayman. Kim bilan kelasiz? Qaysi bo'lyapti? Mana shu mol. Molni yuvashligini qarang, ayollar qaraymi, o'g'ilchangiz qaraymi, suzib nima qilmaydi. Orqani qarang, pachkaligi. Naqshlan, chekmayapti mana. Yuvashligini qarang, janavarni. Mazza qilib boqadi. Kichkina o'g'ilchangiz ham ertalab, hozir mana dalasingiz ham ertalab yurib boqadi. 31 millionga bermadim aka, ikkovini aka. 31 millionga bermaganman 15 million. 15 million berdim. 15 million 100 ga chiqdilar. 15 million 100 ga chiqdilar. 15 million 100 ga chiqdilar. Bosang uni qaramang bir ikki Bosang, buni mol olamiz. Yaxshi mol olyapsiz. 16 mi? 15 million 100 ga bermayaptilar. 15 million 15 million 100. 15 million 100 ga berilmayapti. Savdo bo'layotgan joyidan. Savdo bo'layotgan joyidan. 1 metrli buzov. Qancha bo'lyapti? 13 million 200 mingga berilmayapti. 1 metrli buzov. Mana shu bolani. 1 metrli buzov. Tog'lar bilan men ham bunaqa mol yo'q aka. 13 million 200. Bo'lib tashlang, molli bo'lib qoladi, sizdan bo'lib tashlang. Endi qarab oladi. Olaveradi aka, mol ko'taradi. Barakasi. Qancha qilyapsiz? 13 million 200. Siz qancha deyapsiz? Ha, 13 million 9 ming. Boylab oling dedim. 100 mingdan bo'lib olinglar, ishlab bitadi. Mahalla komitetini ham chaqiring, bor baraka. Birov olib chiqib ketsa, yapsang qolmang deb boqasiz. Narsaga sotilmaydi. O'zbekchasiga shitirchana beradi. Bor baraka. Aka, aka. 3 million foyda, bor baraka. Bor baraka, bo'ldi. Yo'q, aka, ismingiz nima sizda? Ertaga boramiz, 13 million 200 bo'ladimi? Ey. Bunga qarang, shunga bering, olsalar Bo'ldi, bor. Bo'pti, hali vaqti 200. Turamiz. 200. Bor baraka. 200 sotmayman bular, achib qo'chib qo'yib. Bir odamga ha, yana olib kelaman. Hammasi hammaga pul qolyapti. O'sha 100 ming bilan ishingiz bitadi. Bor baraka bormi? Ya, baza qilgandan keyin qarab berisham. Bo'pti, va'da bo'lib, va'da bo'laveradi. 100 bo'lsa qo'yamiz. Bitta bitta Xursandmisiz bor barakaga? Bor baraka bo'lar. Qanchaga ketdi? 13 300 ga 1 metr. 13 million 300 ming so'mga mana shu buzoq ketdi. 1 metrlar. Ha, mana aka. Gap yo'q. Yo, arzon Arzon bilan, ha? Arzon bo'ldi. Olganga ham, sotganga ham barakasini bersin. Ustaga qancha bo'ldi ustaga? Qancha deysiz? 42 million. Gap yo'q.